Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Kanalimizga xush kelibsiz deb yangi video roligini boshladik. Yangi video roligini boshlashdan oldin do'stlar, kimda kim kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lib bittadan like tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, Hep sug'orilmadi daraxtlar. Endi yo'q gapirsa gap ko'p aka. Yo'q suvda endi yo'q, suv yo'q. Endi shunga majburiy ixtiyoriy chiqyapmiz. Assalomu alaykum. Hurmatli qishloq va suv xo'jaligi bosh vaziri Shavkat aka Hamrayev. Mana biz hozir Namangan viloyati Pop tumanidagi Qirchin, Pungon, Tepaqo'rg'on, G'urumsaray MFY aholisilari bilan turibmiz. Biz hozir Namangan viloyatidan Pop tumaniga Tojikistonga o'tuvchi, Tojikiston chegarasiga o'tuvchi Farg'ona magistral kanalini bo'yidamiz. Bu masala bo'yicha biz hozir o'tgan yili 28-mart 2025-yil 28-martda murojaat qilib ham chiqqanmiz. Shundan keyin bizga ancha daldali ishlardi. Siz orqali, yordamingiz orqali ancha daldali ishlar bo'lgan. Suvlar kelingan, nazorat kuchaytirilgan. Mana shu bo'yicha ancha dehqonlar minnatdor bo'lgan sizdan. Bu yil ham mana 2026-yil 1-aprel. Mana hozirgi kunga kelib yaqin 20 kun bo'ldimi? 20 kun bo'ldi. 20 kun davomida hali tomchi suv kelmayapti bu yoqqa. Kelyapti, qanday kelyapti? 50 litr, 25 litr bitta quvurga kelyapti-da, bundan bu yog'iga mana Tojikistonning chegarasiga yana 15-13 kilometr bor. 13 kilometrgacha yana xalq bor bu yoqda. Bu yoqqa bormayapti, kelmayapti. 25 litr, 23 litr bilan bir-biri bilan pichoqbozlik qilish, bir-biri bilan mushlashish, murosa nima qilmasdan shaxsiyatiga tegish. Nechtasi hozir больницаlarda yotibdi, mana suv orqasida. Endi yo'q gapirsa gap ko'p aka. Yo'q suvda endi yo'q, suv yo'q. Endi shunga majburiy ixtiyoriy chiqyapmiz. Endi buni gapirmasak, buni tushuntirmasak rahbariyat Bir og'iz, Sherzod aka, siz ham bir og'iz bir yaxshi fikrlaringizni, bir vijdoningizdagi gaplarni, yuragingizdagi gaplarni gapiring aka. Fikrni gapiraverib charchadik. Rahbariyatga tushuntiryapmiz. Ular ham harakat qilyapti, olib kelamiz deyapti, qo'llaridan kelmayapti. Majburiy ixtiyoriy shu respublikaga, qishloq xo'jaligi vazirligiga chiqishga majbur bo'lyapmiz-da. Mana ekib qo'ygan bug'doylarimiz ketdi, kredit olganmiz. U davlatning oldida planimiz va u nima bo'ladi? Hamma hujjatini qilyapmiz. Bizga qo'shilib dehqonlar ham ado bo'lyapti. Endi shu yo'q bo'lib ketmasligi uchun o'tgan yil ham chiqdi, rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Ertasiga suv yetib keldi-da. Shuni yana bir amaliy yordam bersangiz, shuncha xalq sizdan bir minnatdor bo'lamiz, xudo xolasa. Endi avvalambor davlatimizga rahmat. Mana dehqon xo'jaligi boshlig'iga rahmat ularga. Endi to'g'ri gap gapirishkida. Endi buni ham hamma ham nima deyaptiki, suv boshqa deyapti. Endi bir nima deydi? Popda, undan tomonda suv bor. Endi to'g'ri gap gapirishkida. Lekin bizga yetib kelmaganidan suv yo'q-da bizda. To'g'rimi? Kim zo'r degani to'g'ri. Endi hammasini o'taga chiqib hisob-kitobni boshqasini bizga ham noto'g'ri. Endi oxiri majbur bo'lyapmiz. Suv xo'jaligi vazirligiga o'tishga majburmiz biz. Ilojimiz yo'q bizda boda. Nimaga desak hammasi endi bor birdimizni dehqon xo'jaligiga temir tikib qo'ygan. Sababiki endi boda odamlarga tergacha suv dehqon xo'jaligi bo'lsa, ammo pulim iloji yo'q. Lekin qilmasa bo'lmaydi. Endi ularga sud bermasa bo'lmaydi. Lekin otaga ham rahmat, umrida tanijon. Lekin otaning qo'lidan, onaning qo'lidan nima keldi, ha? Endi biz ham Assalomu alaykum. Mana bizda mana aytishdi. Necha kundan beri yo'q. Hali bog'larimizni biror marta sug'organimiz yo'q. Demak, gullarni tashlagan bo'lsa, bog' ham yo'q bo'ladi, turishib qo'ysa. Shu uchun amaliy yordam berib so'raymiz. Mana shuncha xalq turibdi. Bunaqa bo'lsa bo'lmaydi. Mana 2 kundan suv yo'q. Hozir odamlar borib haydab kelsa, keladi 50 litr mana aytishyapti, 25 litr. U bitta quburga kelyapti. Qolgancha biz qolib ketyapti. Olib kelib bo'lmayapti. Miroblaringiz umuman ishlamaydi. Shularni bir yo'lga solib yordam bermasangiz bo'lmaydi. Bizda ahvol juda tang. Yok çıkayım bana mı çek? Etiyle. Yaptı bog'larim e'tibor Tina. Quryapti.
Gülünü to'kib bo'ldi o'zi tabiiy ofat orqasidan. Endi bu yerda qolgan bitta ikkita mevalari ham to'kilyapti. Qurur daraxtlarda hayda suv yo'q. Hurmatda ham sug'orilmadi daraxtlar. Endi yo'q, gapirsa gap ko'p aka. Yo'q suvda endi yo'q, suv yo'q. Endi shunga majburiy ixtiyoriy chiqyapmiz.